Juda ham bir qiynalib o'ynagan aktyorimiz bor. Hozir ulardan ham bir og'iz gap olamiz. Eshitasizmi sizlarni aytaman. Aktyorni yaxshi ko'rib qolganman mana. Bayon guruhi bo'lganmiz. Karaoke konsert bo'ladi. Balkim do'zona qurboni ham bo'lishim. Boshni qo'yibdim narsaga. Aladdin roliga. Xo'p degandim. Chunki chiqasi klipda otib qo'yishlamaganman. Mrmyaur meow. Hop. Assalomu alaykum Sarvar aka. Bu klipga qancha xarajat ketdi? Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Biz ko'rib turgan aynan showbiz sayti muxlislari. Albatta bu klipga biz o'ylagandan 2 barobar ko'proq mablag' bo'ldi, ketdi. Chunki syomka kunlari 3 kunda belgilangan. Lekin ob-havo sharoiti tufayli mana ko'rib turibsizlar, ko'chada yomg'ir tinmay yog'moqda. Ko'chada sahnalarimiz bor edi, shuning uchun 6 kunga cho'zildi. Shuning uchun 2 barobar o'ylaganimizdan 2 barobar xarajat bo'lmoqda. Qo'shig'ini o'zlaringiz yozdingizlar, to'g'rimi? Bu qo'shiqni Shahboz Nosirjonov yozgan. Bizani yaqin ukamiz bor, Jamshid Isaxajayev. Mana shu Jamshid bu qo'shiqni kuylash kerak edi, lekin bu qo'shiqni biz aynan Instagram tarmog'ida o'sha bolani profilda ko'rganimizda bizga yoqib qolgan va mana shu ashulamizni kuylaymiz degan niyatni qildik. Sababi ushbu klip demak 2 qismdan iborat va ikkala qismidagi qo'shiqlarni muallifi Shahboz Nosirjonov. Bu qo'shiq demak konsertda ham kuylanadi. Konsertda yana qanaqa duetlar bo'ladi? Albatta, konsert 3-chi, 4-chi, 5-chi may kunlari Xalqlar do'stligi saroyida demak bo'lib o'tadi. Ushbu konsertga biz demak juda jadal tayyorlanmoqdamiz. Yana bu biz deb nomlangan film namoyishi bo'lib o'tadi. Sirli duetlar va albatta ushbu tarona ham qo'shiq konsertda kuylaniladi. Demak duetlar sir. Albatta sir. Balkim Durdona Qurbonova ham bo'lishi mumkin. Unda konsertni intizorlik bilan kutgan holda konsert kecha deb qolamiz. Rahmat katta konsertga. Rahmat sizlarga ham. Barcha ashaddiy muxlislarimizni aynan mana shu konsertda kutib qolamiz. Konsert to'la 100% jonli ijroda bo'lib o'tadi. Biz jonli ijroda konsert berishdan hech ham qo'rqmaymiz. Rahmat kattakon. Muxlislaringiz ham aynan sizlarni jonli ijro berganingiz uchun juda ham yaxshi ko'rishadi. Ijodingizda omad tilaymiz. Denom guruhining bu safargi klipida bosh qahramon maftunkor Durdona Qurbonova. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Rahmat kattakon. Klip jarayonlari qanaqa bo'lmoqda? Bugun nechinchi kun? Bugun 6-chi kun. Jarayon juda ham zo'r. Lekin men ijodimda bu birinchisi, chunki chiqaysi klipda 6 kun ishlamaganman. Endi bular yetishdi bizda, undan battarlari ham bo'lgan deyishdi. Nimanda birinchi marta 6 kun bo'ldi bitta klip. Odamlar bu paytda kino oshadi. Denom guruhi bilan ishlash qiyinchiliklar yo'q ekanmi? Yo'q, yo'q. Bolalar juda ham xarakteri zo'r ekan. O'zlari o'tirishibdi. Endi hozir maqtasam erkalanib ketishadi. Chiqib tura qoling. Yo, bolalarning xarakteri juda ham zo'r ekan, menga yoqdi. To'g'risini aytsam, oldin tanish bo'lmaganmiz, lekin bir-birimiz u bu joyda ko'rsak, salomatlik bo'lgan, lekin yaqindan ijod qilmaganmiz. Lekin birga ishladik, bolalar juda ham xarakteri zo'r. Yana klipda ertalabdan kechgacha daje bizdan ham oldin kelib olishadi. Har bitta kadrni ko'rib turishadi, har bitta jarayonda birga bo'lishadi. Ertalabdan kechgacha hammani kuzatib keyin ketishadi. Taklif qilinishingiz qanaqa bo'ldi? Kasting bo'ldimi? O'zi oldin ham bir ko'rishganimizda ham SMS da ham aytishgan edi. Xudo xolisa bitta proyektda siz bilan ishlaymiz deb. Xo'p degan edim. Endi shu bugungi nasib qilgan ekan, keyin telefon qilishdi. Shunaqa klip desam xato bo'ladi. Mini kino desa ham bo'ladi buni. Shunaqa proyektimiz bor, birga ishlasak deyishdi. To'g'risini aytaman, menga aytib berishdi ssenariyni, menga juda ham yoqdi. Chunki aynan bu obraz meni jonimda birinchisi. Keyin aynan bu klipda men shunaqangi boshqacha obrazda chiqaman. To'g'risi o'zimda ham bu narsa boshda qo'rqdim bu narsaga va qanaqa qabul qilishadi meni bunaqa obrazda tanishmasachi yoki yoqmasachi degan narsa bo'ldi-da. Keyin yo'q. Hammaga yoqdi, o'zimga ham yoqdi. Hammani qiziqtirmoqda shu savol. Aynan obrazingiz haqida, rolingiz haqida gapirib bering, o'tiring.
rolim haqida to'g'risi hozir nimadir etsam ochilib ketishim mumkin. O'shaning uchun obrazni ham qanaqa ko'rinishda chiqotgan. Boshda endi o'zimni stilimni chiqaman. Har doimgidek o'sha sochlarim jingalik, quvnoq qiz bo'lib chiqaman, lekin yarmidan umuman o'zgardi. Demak, muxlislaringiz klip chiqishini kutishsin. Yangiliklar ko'p. Chunki judayam katta kuch ketyapti. O'zimiz ko'ryapmiz. Ishonasizmi, ertalab 8 dan kechqurungi 2-3 gacha syomka bo'ldi. Shu darajada ham hech qaysi epizod 1 soat syomka bo'lmayapti. Kamida 3-4 soat ketyapti bitta epizodda o'ziga. 6 kunlik syomka jarayonlaridan keyingi gonorariz haqida gapiring endi. Gonorar aytsam qo'rqib ketishadi. Eshitdin? Yo, o'zim umuman ijodimda hech qachon qaysir gonorarimni aytmaganman. Balkim bu kimgadir qulog'iga boshqacha eshitilishi mumkin, shuning uchun. Bu safargisi ham sir bo'lamasmi? Bekitaman har doim. Ijodingizga omadim. Barakasi ketadi deydi. Rahmat sizga. Ijodingizga omad tilaymiz. Charchamang. Klip kutinglar. Xudo xolisa, klip premyerasini kuzatib boringlar. Endigi intervyuimiz esa Benom guruhining har bir klipida suratga tushadigan Oybek aka bilan. Assalomu alaykum Oybek aka. Assalomu alaykum hammaga. Olam bor. Hozir nima deydi? Klipimiz jarayoni paytida kelib qolishdi va Shahzodaxon va hammaliga kelib intervyu olishyapti bizdan. Nima savollaringiz bo'lsa bemalol muxlislarimizga ham qiziq bo'lsa kerak. Oybek aka, bilamiz faqat Benom guruhining kliplarida bosh rolni ijro etasiz. Qiyinchiliklar bormi Benom guruhi bilan ishlashda? Yo'q, chunki biz hammamiz bir komanda va bizani shu ijroyimizga, ya'ni rollarimizni chinakamligiga sababchi bu albatta Komil akam bilan Sarvar akam va Jamshid akamiz, prodyuserimiz. Hech qanaqa qiyinchiliklarsiz biz ijro etamiz. O'zimiz haqiqiy geroyimizni o'ynaymiz, hayotdagi geroyimizni. Barcha muxlislaringizga qiziq. Qanaqa tanishgansizlar ular bilan? Bu 2000 Komil aka 9mi, 2010mi? 2010-yil biz Bayon guruhi bo'lganmiz. U paytlar Komil akamlar, Sarvar akamlar Benom guruhi bo'lishgan. Konsertlarda ko'rishib tanishganmiz. Shu paytdan haligacha aka ukamiz, Xudoga shukr. Bu klipdagi rolingiz haqida ozroq gapirsangiz. Hozirgi klipimdagi rolim, heroyim, ya'ni adashdimmi degan taronaga olinayotgan klip ikki qismdan iborat, lekin bittada ko'rsatiladi. Bu yerda mening rolim endi hayotdan olingan albatta, shu qizni sevib qolishi, qizga mehrini berishi, yuragini berishi va shu hamma hayotini bag'ishlashi shu heroyi va oxirgi kep qiz o'zi yo'ldan urilgandan keyin nima deydi? Boshqa yo'lga borib qiz bolani rad etadi. Men qahramonimni rad etadi. Va men juda ham nima deydi, qiynalib. Albatta endi shu sevgidan keyin har bir inson yurakdan qiynaladi. Shu hodisalardan keyin baribir oila quradi. Taslim bo'lib, sevgisidan qo'ldan boy bergandan keyin oila quradi. Shu endi u yoqni to'g'ri Komil akam to'g'ri aytdilar, hammasini aytib berish bo'lmaydi. Ko'rib bilib olsangiz. Da. To'g'ri. Durdona bilan ishlashchi, u qanaqa bo'ldi? Durdona Qurbonova bilan juda ham yengil va nima deydi, oson, chunki juda mahoratli, talantli va o'zini ishiga professional aktrisamiz. Eshityapsizmi, 8 deyapman. Juda ham oson, har bitta kadrda chiqib ketamiz. Klipdagi gonorariz haqida. Yo, bu biz bu yerda gonorar olmaymiz, chunki biz shu kompaniyadan aktyorman. Shu Benom Media kompaniyani aktyorman. Bu yerda bizda el berasmi aka? Komil aka. Yo'q, bizda unaqa summa bo'yicha biz hech qachon gaplashmaymiz, chunki men shu kompaniyani biri, nima deydi? Bir bo'lagiman. Rahmat kattakon aka. Ijodingiz omad. Sog' bo'linglar sizlarga ham omad. Yangi obrazlar kerak edi bularga. O'sha uchun mana obrazim yoqqani uchun mana taklif qilishni kelgan. Men o'ylanib o'tirganim yo'q. Xo'p dedim, okelar. O'zim okelarim o'sha uchun.
Bundan oldun, o'sha boshqa kliplarda bir ikkita chiqqanman Moskvada. Lekin O'zbekistonda hozir birinchi klip. Ishlashda qiyinchiliklar bo'lmadi demak. Yo'q, yo'q, qiyinchiliklar bo'lgani yo'q. Sarvar o'rgatib turishdi, hammasini nima qilishni qani. Hammasi zo'r. Azgina qiyinchiliklar bo'ldi. Yomg'ir azgina mishat qildi. No, bizga nastroyim shunaqa darajada edi. Hech narsa bizni to'xtatib qola olmasdim klipda. Bilamiz, MC Donyaning klipida ham suratga tushgansiz. O'sha haqida ozroq gapiring. MC Donylar bilan ham yaxshiman. Ular O'zbekistonga kelganda, men ularni kutib olgandim, shunda ular predlajini berganda, shu klipga chiqish kerak, Aladdin roliga. Xo'p degandim. O'sha payt birinchi seriyozli klipim o'shanda bo'lgan MC Donyning klipi. Demak, Fenom guruhida kashf qilingan yangi chehra Mirxan. Keyingi kliplarda ham Mirxanni kutib qolishingiz mumkin. Ijodingizga omad tilaymiz, Mirxan. Rahmat. Rahmat sizga. Assalomu alaykum, Komil aka. Assalom. Klipdagi bo'layotgan jarayonlar, qo'shiq haqida ozroq ma'lumot bersangiz. Qo'shiq yangi, hali premyerasi bo'lmagan qo'shiq. Klip haqida keladigan bo'lsak, klip bu bir ashaddiy muxlisimizni yuborgan xat asosida qo'shiq ham yaratildi va o'sha asosida klip ham olinyapti. Yana nima deyishim mumkin, bu real hayotdan olingan nima deydi, istoriya deydimi, real hayotdan olingan hikoya. O'shani biz endi ozgina badiiylashtirib chiroyli qilib olishga harakat qilyapmiz. Shu klip 6 kun davomida suratga olinyapti. Bu sababi ham shundaki, bu boshqa kliplardan ozgina farq qiladi. Bu yerda heroylarimiz, o'sha qahramonlarimiz haqiqiy hayotdan olingan qahramonlarni rolini ijro etib berishyapti. O'ylaymanki, bu bizani ham ijodimizda shu klip ijro etayotgan ijodkorlarimiz ijodida yengillik bo'ladi muxlislarimiz uchun. Yaxshigina surpriz deb o'ylayman, chunki buni kutayotganlar bor. Hamma nimasi bu klip boshqacha yoki nimasi zo'r yoki nimasi bilan farq qiladi degan savollarga klip premyerasi kuni albatta javob topadilar, chunki bunaqasi hali O'zbekistonda bo'lmagan. Barcha muxlislaringizni qiziqtiradigan savol: nima uchun Benom guruhining qo'shiqlari va kliplari har bir eshituvchining yuragidan joy oladi? Hammani qiziqtiradi bu savol. Joy olish olmasligini ko'p bilmayman, lekin asosan ijodimizni faqat xalqni o'sha murojaatidan, tasxatidan yoki gapirib bergan gapidan yoki atrofimizda ko'rib turgan voqealardan olib yozamiz qo'shiqlarni. Iloji boricha inson o'sha har bir qo'shig'imizda o'zini hayotini ko'rib bilishi uchun harakat qilamiz. Agar maqsadimiz bir raqs bob qo'shiq yoki sho'x qo'shiq bo'lganida, 10 yillik ijodimiz davomida bunaqa qo'shiqlar balki ko'p bo'lardi, bor mana qo'shiqlar. Lekin ko'pgina muxlislarimizni talab va istagiga asosan mana shunaqa mag'zun taronalar, qalbga yetib boradigan qo'shiqlar yaratishga harakat qilamiz. Bilamiz, kliplaringizda faqat Oybek Sanginni olib chiqqansizlar. Bu safar yangilik Durdona Qurbonova bilan birga ishladinglar. Qanaqa bo'ldi? Taklif qilish fikri kimdan chiqdi? Durdona Qurbonovani ijodini kuzatib borardik. Qachonlardir ular bilan ishlash niyatimiz bor. Именно mana shu klipga taklif qilganimizning sababi ham bor. Chunki bu klipda Durdona Qurbonovani umuman boshqa obrazda tasavvur qilib ko'rdik va muxlislar ham Durdona Qurbonovani yangicha kashf qilishadi bu klipda, chunki kutilmagan obrazda paydo bo'ladi. Rahmat kattakon Komil aka. Endi konsert haqida so'rasam, konsertda muxlislarni nima yangiliklar kutadi? Konsertda muxlislarimizni 100% jonli ijrodagi konsert va yana bu biz deb nomlangan kino. Va ushbu kinoda ham xudo xohlasa Durdona Qurbonova bosh rolda ijro etadi. Konsertlarni bilamiz, faqatgina Benom guruhi, faqatgina emas, lekin ko'p hollarda Benom guruhi jonli ijro aytishadi. Qiyin emasmi jonli ijro? Jonli ijro qiyinchilik tug'dirmaydi, chunki har doimgi ishimiz shu studiyada kuyladikmi, sahnada kuyladikmi. Endi menimcha estrada yo'nalishida hozircha faqat biz jonli ijroda konsert beryapmiz. Keyinchalik mana san'atkorlarimiz ham sekin-asta jonli ijroga o'tishni boshlashadi.
boshlashyapti ham. Bu yaxshi, albatta. Biz jonli ijroga tayyor bo'lmaguncha konsert bermaganmiz. 7 yil ijodimizda 7 yil ijod qilib, keyin 7 yil deganda konsert berganmiz. Sababi ham shunda, jonli ijroda konsert berish niyatimiz bo'lgan. Shu uchun ham tayyor bo'lganidan keyin 2017 yil 1 martda konsertimiz o'sha jonli ijroda bo'ldi. O'shandan keyin ham faqat konsertlarimiz jonli ijroda bo'ldi va undan keyin ham jonli ijroda bo'ladi. Juda jonli ijro haqida ko'p gapirdim. Sababi agar jonli ijroda qo'shiq kuylasangiz, fonogramma kuylay olmas ekansiz. Yoki uni yoki buni tanlashingiz kerak bo'ladi. Asosan shu sabab agar fonogramma kuylab qolsangiz, har doim jonli ijroda kuylab yurgan odam uchun g'alati tuyulib qolar ekan. Xuddi aldayotgandek bo'lib qolar ekan. Qancha qo'shiqlaringiz premyera bo'ladi bu konsertda? Qo'shiqda qancha qo'shiq premyera bo'lishini bilmayman, lekin jiddiy mavzularga qo'l urmoqchimiz bu yil. Muxlislarimizga syurprizlarimiz bor. 2 yil davomida konsert bermadik. Oxirgi konsertimiz 2019-2020-2021 yilda karantin sabab konsertlarimiz qoldirilgandi. Ana o'shalarni hammasini yig'ib bu yil xudo xohlasa esda qolarli konsert uyushtirmoqchimiz, o'zimiz ham sog'inganmiz. Kino konsertdan tashqari karaoke konsert bo'ladi. Qo'shiqlarimiz so'zlarini ekranda qo'yib muxlislar bilan birgalikda kuylaymiz. Bundan tashqari yaxshi musiqachilar bilan maza qilib birgalikda jonli konsert o'tkazamiz. Demak, hammamiz yangilikdan xabardor bo'ldik. Konsertga tashrif buyuring yoki shou-biz orqali kuzating. Rahmat kattakon. Komil aka, charchamang. Rahmat sizga. Benom guruhining bolalari kliplarda yangi chehralarni olib chiqishi juda ham yaxshi ko'rishar ekan va aynan shu klipda juda ham bir qiynalib o'ynagan aktyorimiz bor. Hozir ulardan ham bir og'iz gap olamiz. Qanaqa o'ynading? Bu albatta prikol emas, rostdan. Va bu albatta. Bu prikol emas, rostdan ham shu mushukni. Demak, ko'rishinglar mumkin bo'ladi. Aynan adashdimmi deb nomlangan klipimizni kuzatinglar. Mana shu mushukni rolini sezganda kommentariyada yozasizlar. Partnyorim yaxshi ko'rib qolgan mana. A, partnyoringiz mushuk. Yaxshi ko'rib qolgan. Bu hammani yaxshi ko'rar ekan-da, mana oling buni. Hammani yaxshi ko'r. Mana voy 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 voy. Мяу-мяу-мяу. Оп! Аня.